alaykum aziz YouTube kuzatuvchilar. Sizlar Sohibjon Asrorov kanalidasiz. Sizlar bilan yana men Sohibjon Asrorov. Bizlar bugun Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanidagi Taxta bozoriga yetib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, Jasur. Mana endi Pastdarg'omga keldik. Mana Jasur akamiz chaqirgan edi. Bugun shifer, taxta, bolor, strapilar, reka, xullas stroy materiallar haqida gaplashamiz. Narxlarini o'zi tanishtiradi. Avvalambor akamni obunachilari, kuzatib boruvchi muxlislari, bu taxtalarimiz yangi partiya taxtalarimiz yetib keldi. Taxtalar narxi salgina o'zgarish bor. Sifatli taxtalardan hozir zakaz bergan hammasi yetib keldi. Xo'p, narxlar bilan birma-bir tanishtirib o'tadigan bo'lsak, birinchi mana strapilaliklardan boshlaymiz. Xo'p, mana bu strapilalarimiz 14 lik strapilalarimiz bu. Bu eniga 14 beradi, qalinligi 308 beradi. Narxiga keladigan bo'lsak, 130 sotyapmiz, 125 mingdan kelishtirib yana sharoitini qilib beramiz. Soniga qarab, soni qancha ko'p bo'lsa, Uzunligini aytyapsiz. uzunligi 6 metr. 6 metrga. Ha, 6 metrga 125 ming so'm sotyapmiz. Yana biron nima o'tib beramiz. O'tadigan joyi bor. Ha. Yo'q, agar menga sal pul yengilroqlardan kerak desa, mana 12 lik strapillalarimiz bor. Bu razmeri 11 ga 38 beradi. Narxiga keladigan bo'lsak, 105 ming so'mdan qiladi. 105 ming so'm bir dona. 105 ming. Endi masalan bir xillar aytish mumkin. Yo'q, bizlar ko'rgan joyda 95 ming ekan. Bu joyda 90 ming. Unaqa strapillalarimiz ham bor. Qalinligi salgina ingichkaroq. Qalinligi masalan 3 beradi, 3.2 lik beradigan bor, 92 ming, 95 ming narxlarda chiqadi. O'zimizda bor taxtalar. Aynan mana shu hozir nech puldan beraman dedingiz? Bu 308 lik taxta, buni 105 ming so'mdan qilib beradi. 38 eni 12. Eni 11 beradi, 12 deyiladi. 11 beradi. Uzunligi 6 metr. Uzunligi 6 metr. Xo'p, o'sha Mendisnovoy taxtalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Sal puli yengilroq, sal puli yengilroqlardan ko'rsating deydigan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, xo'p, buni razmeri 14 beradi, qalinligi 3,5 beradi, uzunligi 6 metr. Materiali sasna, sifati juda ham a'lo darajada. Buni puli yengilroq. Buni 110 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qalinligi 3,5 beradi, eniga 14 beradi. Xo'p, xuddi shu razmerda 12 santimetrligi boyagi sizga aytgan boyagi Mendisnovoy taxtamizda bor. Xo'p, buni narxini 92 ming so'm qilib beryapmiz. Qalinligi 3,5, eniga 11 beradi, uzunligi 6 metr. Xo'p, mana shiferda tagiga rekaliklarimiz bor. Mana stanokda kesish imkoniyati bor. O'zimiz kesib, klientlarga aytgan razmerida, xohlagan razmerga qo'yib chiqarib beramiz. Xo'p, mana bu rekalarimiz 5 ga 4 reka deymiz, lekin haqiqiy razmeri 4,5 ga 3,5 razmer beradi. 4,5 ga 3,5 razmer. Agar mana shu yerdagi reka nechlik taxtadan chiqadi mana shu hozir? Masalan, bu taxtalarda 17 lik taxtani 3 ga bo'lamiz. 3 ga bo'lyapsiz. Ha, 20 lik taxtani 4 ga bo'lamiz. Shuni razmerlardan chiqadi. Shu 17 likni 3 ga emas 2 ga bo'lib ber desa ham stanok bilan bo'lib beramiz. o'sha narxda. Shunday. Stanogimiz bor. Klient xohlagan razmerdan stanokni bitta olib qo'yaylik-da, mana stanok tayyor. Vaqtda oldida xohlagan razmerda kesib beradi, narxi o'zgarmas bo'ladi. O'sha siz tanlagan taxtadan o'sha razmer chiqarib beradi. Masalan, 4 metrligi ham bor, 6 metrligi ham bor, 3 metrlik taxtalarimiz ham bor. Masalan, klient xohishiga qarab aytgan razmerga qo'yib, chiroyli narxda qilib beramiz. Xo'p, mana shu rekalarning razmerida masalan pulni oladigan bo'lsak, buni 7,5, shuni 7 ming sotyapmiz, 6.800 so'mdan qilib beramiz. Bu nimagami bu? Shiferda tagiga bo'ladi. Shiferda tagiga. Xo'p, patoloshli rekalar so'ragan akalarimizga mana patoloshli rekalarimiz, xo'p, mana 5 ga 2,5 rekalarimiz bor. Toza, bular ham sasna materialdan chiqqan. Eniga 5, qalinligi 2,5 beradi. U uzunligida farqi yo'q. Metrajni farqi yo'q. Metrajga beramiz. Narxini 4.800 so'm qilib beramiz. Xohlasa 6 metrlik, xohlasa 4 metr. Xohlasa 6 metr, xohlasa. Buni 5 metrligi bo'lmaydi? 5 metrligi ham bor. Bor. Yana bitta savolda, hozir 1-2 kun oldin bir joyda bir nima kerak bo'lib qoldi. Shunday vaziyatda sizda topilib 5 metrlik pollik taxta bo'ladimi? Bor. Topsa 5 metrlik pollik taxta bor.
uyda uzunligi 5 metrda 6 metrlik taxtani olib borib 1 metr kesib tashlayapti-da. Shunday. O'sha 5 metrlik bo'lsa isrofgarchilik sal kamayar edi. Bor 5 metrlik Topsa bo'ladi. palov. Keling, mana ko'rsatib o'taman birdan. Birdan ko'rsatib o'ting. Mana 4 metrligi shuni bunday qiling. Mana bu 4 metrligi. Buni hozir endi rekaga deb olib kelganmiz. Rekasi chiroyli chiqadi, lekin polga yaxshi bo'ladi mana shu. 4 metrligi. 4 metrlik dinovka. Bu tak eniga nechi, qalinligi Eniga 2. 10. Ha, eniga 10. Qalinligi 2,5 beradi, uzunligi 4 metr. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak 38 ming so'mdan qilib beryapti. Bir donasi 38. Bir donasi 38. 5 metrlik taxtangiz qaysi biri? Mana bu aytgan palovoy taxtalarimiz eniga 14 beradi razmeri. Uzunligi 5 metrligi ham bor, 6 metrligi ham bor. Masalan, bir xil klientlarimiz aytadi, bu orasi ochilib ketmaydimi desa, masalan, qurigan taxta. Orasi ochilmasligiga garantiya beramiz. Sifati ham juda ham toza taxta. Narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, buni 6 metrligi 90 ming so'm sotyapmiz. Betlari shilpovka bo'lgan, toza, tayyor. Xo'p, 5 metrlik keladigan bo'lsak, shuni nimasidan olib tashlaymizda 5 metrlik narxida qilib 5 metrligi ham bor. Shu narxiga qarab, xo'p, 80 ming bo'ladi, 75 ming bo'ladi, shunga qarab kelishtirib 5 metrlik ham beradi. Shunday, ha. 5 metrligini ham topsa bo'ladi. Ha, masalan, bu pollik taxta tagiga lagaliklar kerak deydigan akalar bo'lsa, xo'p, mana lagalarimiz ham bor. Hozir ko'raylik shuni. Xo'p, mana buni tagiga ustum deyotgan, endi ruschada aytganda laga deyiladi. Mana bu razmeriga keladigan bo'lsak 15 beradi, qalinligi 5 lik taxta. Uzunligi 4 metr. Buni bolorlikka, lagalikka bemalol ishlatsa bo'ladi. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak 145 sotyapmiz, 138 ming so'mdan qilib beryapmiz. 138 ming so'm. Yo'q, menga sal baqotroqlari kerak deydigan bo'lsa, xo'p, mana bu razmerimiz bor. 15 ga 7 deb sotiladi, lekin 14 ga 6 chiqadi. Buni ikki xili bor. Xo'p, buni lesvak materialdan qattiq yog'och bor, keyin sasna bor. Mana bu yuqoridagi sasna. Bular lesvagi sal puli qimmatroq chiqadi. 165 sotyapmiz. 160, 162 lardan qilib beramiz. Buni eni qancha deyapsiz? Eni 14. Qalinligichi? Qalinligi 6 sm, uzunligi 4 metr. Bolor ham bo'ladi bu. Bolorlikka zo'r bo'ladi bu. Xo'p, buni sasnasi bor, buni puli ancha yengil. Buni 152 sotyapmiz, 48 dan qilib beramiz. 148 ming so'mdan bunisichi? Buni 160 sotyapmiz, yana kelishtirib chiroyli narxda qilib beramiz. 158 ekanda. 159, 158 qilib beramiz. beramiz. Uzunligi 4 metrmi buni? Uzunligi 4 metr bo'ladi. Xuddi shuni 6 metrligi ham bormi? Xuddi shuni 6 metrligi ham bor. Xo'p, 6 metrlik kecha keldi narxi, qarang, narxini hozir chiqarib aytaman sizga. Xo'p, 157 ming so'm bo'lsa, xo'p, 220 ming so'mlardan 6 metrlik xuddi shuni 2 metr uzunligi, yana 6 metr razmer, nimasi qalinligi eni bir xil. Bir xil razmerda kubitskiy razmerlar bir xil kelgan 220 mingdan qilib beryapmiz. 6 metrlik. 6 metr. Xo'p, masalan, mana palovoy taxtani yo'q, skromnirog'i kerak deydigan akalar bo'lsa, mana shpuntovniy taxtalarimiz bor. Mana sortlari ham birinchi sort, sasnadan chiqqan. Xo'p, uzunligi 6 metrligi ham bor, 4 metrligi ham bor. Buni metrajini farqi yo'q, pulini bir xil qilib beramiz. 135 ming so'm sotilyapti. Kvadratmi bu endi? Kvadratga sotiladi bu narsa. Buni kelishtirib beramiz. 130 bo'lar, 28 bo'lar, yana chiroyli narxda qilib Qancha ko'p olishiga qarab kelishtirib beraverasiz. Masalan, bir 2 kvadrat deydigan bo'lsa, narxlarimiz o'zgarmas bo'ladi. Agar 10 kvadratdan ziyod bo'ladigan bo'lsa, narxini chiroyli narxda qilib beramiz. 100% qurigan taxta sifati birinchi sort taxtaga kelgan. Ko'zi bunaqa garbilar unaqa narsasi bo'lmaydi. Hozir enini aytib o'tdingizmi? Qalinligi bilib? Enini aytadigan bo'lsak, eni 11 sm, qalinligi 2-4, 2-3 beradi. 2-3 beradi. Uzunligi 6 metr, 4 metrligi. 4 metrligi ham bor. Yo'q, masalan, menga qalinrog'i, uchligi kerak, pulidan qochmayman deydigan bo'lsa, mana bu yoqda mana bunday bu tomonni ko'rsatib, mana ko'rinib turibdi mana. 3 sm qalinlikdagi ularimiz ham bor.
Bu 3 santimetrdagi Mana bu qalinroq varianti bu. qalinroq varianti. Bularning narxi qanday bo'ladi? Xo'p, bular narxi 145 ming so'm sotyapmiz. Yana kelishtirib chiroyli narxda Kvadrati. kvadratga Qalin bo'lgani uchun. Buni ham 5 metrligi, 4 metr, 6 metr, 4 metrligi bor. Shunday. Masalan, buni bir xillar endi bilmasligi mumkin, kvadratga qanday hisoblanadi? Eniga hisoblaysiz. Masalan, eni taxtani eni 12 santimetr, uzunligi 4 metr bo'lsa, 0.12 ni 4 ga ko'paytirasiz, kvadrati kelib chiqadi. Xo'p, masalan, bir xil ustalar bo'lishi mumkin. Sal puli yengilroqlari, masalan, tagidan stoyka baribir ham beramiz deydigan bo'lsa, xo'p, mana bu razmerlarimiz bor. Bu razmeri 12 ga 6 beradi. Xuddi shu narsani bu 14 likda 12 santimetr. Lagagami demoqchi buni? Lagaga bir xillar endi sal puliga qochmaydigan strapellarga ham ishlatyapsiz hozir. Ha. Xo'p, qalinligi beradi 6 santimetr, eni 12, uzunligi 4 metr, sifati juda ham a'lo darajada. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak 125 ming so'm sotyapmiz, yana kelishtirib beramiz. Buni 6 metrligi ham bor. 6 metrligi bor, masalan, qarang. Xo'p. 6 metrligi mana. Lagaliklarga bo'ladi deydiganlar bo'lsa, Bu eni baquvvatroq. bu eni 17 santimetr beradi. 17 ga Qalinligi 6 santimetr. qalinligi 6. Uzunligi 6 metr. Buni xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, buni 250 ming sotyapmiz. 45 ming, 40 ming atroflarida qilib beramiz. 240 minglardan Shunday. ko'proq olsa bera olasiz. Shunday. Bu bilan buni nimasi bir xil, nima materiali? Materiallari bular hammasi sasna bular. Sasni faqat Ha. razmerida farq bor. Mana boyagi strapelalik taxtalarimizni 4 metrligi. Xo'p, mana bu taxtalar ham kecha keldi. Materiali sasna. Xo'p, razmeri keladigan bo'lsak 14 lik. Qalinligi beradi 3.8, 3.7 shunday razmerda beradi. Uzunligi 4 metr. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak 92 ming so'm sotyapmiz. Bu ham strapel, ha? Strapelar bu 4 metrlik. Lagaga ham bo'laveradi. Lagaga ham ishlatsa bo'ladi buni, ha. Sifati yaxshi taxta. Zo'r taxta ekan. Ha. Bular Plus 14 santimetr ha bunday ekan. shunday. 14 ga 3.7 beradi. 3.7 bo'lyapti. Uzunligi 4 metr. 4 metr. Narxi Narxiga keladigan bo'lsak 92 ming so'mdan qilib 92 ming so'mdan bir donasi bo'lyapti. Endi qaraymiz, vaziyatga qaraymiz. Agar klient sal sharoitim og'irroq, yana ham kelishtirib bering desa, Toshkentdan kelgan narxida bo'lsa ham beraveramiz. Rahmat. Ana shunaqa joylari ham bor. Shunday bor. Ularni ham aytib qo'yish kerak ekanda. Bor. Unaqa masalan biz klientlarni xafa qilmaymiz. Shunchadan to'g'ri keladi desa, to'g'ri kelsa beraveramiz. Bularchi, bular qanaqa taxta? Bu razmeri bundan sal qalinroq, buni 4.2, 4.1 beradi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxi 105 ming so'm. Shu narsani sal qalinroqlari. Endi buni betida sal yomonroqlari chiqib qolgan, buni tagidan chiroylisidan olib beramiz. Bu şey ham yomon emas, ichagi yorilgan ekan. Mana buni 6 metrlik varianti ham bormi bu? Buni 6 metrligini bo'yi ko'rsatib o'tdik, 125 ming so'mdan. Ha, buni ko'rsatdik. 125 ming so'mdan. Просто tagiga nima qo'yamiz desa, boshqa desa, Shunday. stoyga qo'ysa, ba'zi birovlar shu yuqorog'i ham bo'laveradi deb aytadi-da. Shunday. Xo'p. Endi qarang, masalan, pulsoy razmerda kerak deydiganlar. Chesta 15 ga 5 taxta so'ragan akalarga bo'lsa, xo'p, mana bu ham kecha yetib keldi. Masalan, razmerlari to'liq beradi. Bu yoqqa 15 beradi, qalinligi 5 beradi, uzunligi 6 metr. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxini 195 ming so'm sotyapmiz. Yana kelishtirib beramiz. 195 ming so'm. Endi tushunmagan odamlar bo'lsa, masalan, strapelarga deydi 15 ga 5 deydi, lekin buni hozir hech kim strapelarga olmayapti. Shuning uchun masalan bir xillar aytish mumkin, narx qimmat ekan deyish mumkin, lekin buni hozirda buni bolalikka, mana 4 metrlik bolalarga aniq bo'ladi, tamom. bo'ladi, bemalol. Navislarga oladi, masalan, tagidan dimovka urilib, ichiga qamish to'ldiriladi, ustidan tunikami, shifermi qo'yib ishlatsa bo'ladi. Bular 4 metrlik, eniga 11 santimetr beradi, qalinligi 1.8, 1.9 beradi. Shu polga uraverdi-da, bir joyda ko'rdim men. Endi polga uraversa ham bo'ladi, faqat ustidan laminatni bir narsa qilinadi. Shunday. Buni endi bizlar WhatsApp hisobiga olib kelganmiz.
Vassalik buni narxiga keladigan bo'lsak, buni narxini 31 ming so'mdan qilib beramiz. Bir donasini. Bir donasi. Vassani izlab yurgan, archib nima qilgan kravasi masalan ham chiroyli, ham Shunday, tekis, ha. ham bittasi qancha joyda oladi. Buni uzunligi necha metr? Uzunligi 4 metr. Eni Eni 11 santim. 11 santimetr. Qalinligi 1.7, 1.8 shunday chiqadi. 1.8 vastiga ham. Agar shuni xohlasa, boyagi lagani qalinroq qo'yib polga ham uraversa bo'ladi. Masalan, 9 ta laga ketadigan joyga 11 tani qo'ying, mana shu polga ham bo'ladi. Chunki laga qancha yaqin bo'lsa, mana buga og'irlik tushmagandan keyin bo'laverar ekan. Agar masalan polga olamiz deydiganlar bo'lsa, mana bunaqa garbillarni olib tashlaymiz. Bu garbillarni keyinchalik boshqa kliniklarga Polga olaman degan odam kelishib tekisini beradi. 4 burchak. Bormi sizda? Shpondan tashqari. Bor, eniga enisi ham bor, har xildan bor, ko'rsatib o'tamiz. Shuni bir ko'raylik. Xo'p, akajon, mana bu pollik taxta so'ragandingiz, mana pollik taxtalarimiz ham bor. Xo'p, bular 100% demaymiz, endi ancha-muncha qurigan taxta, orasi ochilib ketmaydi. Xo'p, bular uzunligi 6 metr. Buni razmeri keladigan bo'lsak, buni razmeri sal kattaroq 17 santimetr eni, qalinligi 2,5 to'liq beradi. Xo'p, bular narxiga keladigan bo'lsak, bular narxini 135 ming so'm sotyapmiz. Bir donasi. Ha. Xuddi mana shu taxtani 15 santimetrligi bor, uni 95 ming, 92 ming sotyapmiz. Bu ham 6 metrmi uzunligi? 6 metr uzunligi. Juda yaxshi ekan. Ha, buni agar kvadratga hisoblaydigan bo'lsak, masalan, shu taxtadan salgina farqi bor. Salgina farq bilan chiqadi, bu arzonroq chiqadi. Buni betidan ishlov bermaymizmi desa, masalan, usta akalar qiynalmaydi, buni beti o'zi shlipovka qilib, zavodga shlipovka qilingan toza. Xo'p, endi mana bolalarga keladigan bo'lsak, bolalarimiz ham kecha keldi, mana hamma yuklarimiz birdan kirib keldi. Xo'p, buni uzunligi 6 metrlik bolar. Sal kamroq ustidan lombaz bosaman deydigan akalar bo'lsa, mana shu bolarimiz to'g'ri keladi. Buni puli ancha yengilroq. Xo'p, qalinligi 10 santimetr, uzunligi 6 metr. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 190 ming so'm sotyapmiz. Yana kelishdi 6 metrlik, ha? Uzunligi 6. Endi yo'q, menga baquvvatroqlari kerak, kattaroqlari kerak deydigan bo'lsa, buni ham radiusi o'lchaganda 13 santimetr beradi, uzunligi 6 metr. Buni materiali sasna, archilgan. Buni masalan bir xil bilmaydigan Silindrovka deyiladi. Silindrovka. Ikki tomoni ham bir xil. Shunday. Bu tomoni ham bir xil razmer beradi, bu tarafi ham bir xil razmerda beradi. Buni narxiga keladigan bo'lsak, 290 ming so'm sotyapmiz. Yana kelishtirib chiroyli narxda qilib beramiz. Bir donasi 290. 290 metr, ha? Ha, 6 metr. Bu 13ligi. Bu 13 santimetr. Bundan kattasi ham bormi? Bundan kattasi ham bor. Narxi necha pul? Xo'p, bundan hozir ko'rsatib o'tamiz. Uni 350 ming, 360 ming ketaveradi. Endi masalan bir xillar stalbalikka deb keladi, bir xillik shopillikka deydigan bo'lsa, 20 santimetrgacha bolarlarimiz mavjud sotuvda. 4 metrligi ham bormi shular? Buni xo'p, 4 metrligi ham bor, 5 metrligi ham bor. Hamma razmerimizda bor. Mana hammasidan bor. Bor. 4, 5, 6. Yana arada yo'qmi? 4,5lik, 5,5 unaqa yo'qmi? Yo'q, unaqalarimiz yo'q. Faqat qarang, sotuvimizda 4 metrlik, 5 metrlik, 6 metrlik. Ana shu tushunarli bo'lishi kerak-da. Hozir ishni savollar bo'lmasligi uchun yana bir bor tushuntirib o'taman. Mana bunisi 10ligi bo'ldi, bunisi 13lik bo'ldi. Xullas, bolarning ikkala tarafi ham bir xil, silindrovka qilingan. Mana bu ko'rib turgan tomonlaring bunday ko'rinib turib, nagi taraf kichkina bo'lishi mumkin deb o'ylaydi. Ba'zi birovlar bilmaydi. Silindrovka desa ham rosa tushuntirmoqchi bo'lsak, ikkala tarafi bir xil. 13 santimetrmi? 13 santimetr. 10mi? 10. 14mi? 14. 15mi? 15. Eng qiziq joyi 4 metrligi ham bor, 5 metrligi ham bor, 6 metrligi ham bor. Narxiga qarab, metriga qarab narxi o'zgaraveradi. Shunday. Bolorlikka, shopillikka sal boyagi 13 santimetrdan sal kattaroq deydigan bo'lsa, 15 santimetr silindrovkasi 14-14,5 beradi. Xo'p, uzunligi 6 metr bolarimizda. Shu boya aytganimdek, narxi
360, 350, yana chiroyli narxda qilib kelishtirib chiroyli narx qilib beramiz. Xo'p, mana bular 5 metrlik bolalarimiz. Bu ham silindrovka bolar. Xo'p, razmeri 13 shunday qilib sotamiz, lekin asli 12,5-12 sm beradi. Mana shu 5 metrlik hozir. 5 metrlik. Bunisi 6 metrda. Buni 6 metrlik, bu 5 metrligi. Ha shu 5 metrligini necha qilyapsiz endi? Xo'p, buni 5 metrligi narxini 220, 215 sotyapmiz. Yana kelishtirib chiroyli narx. Materiali nima buni? Buni materiali sasna. Sasna. Hmm. Joyiga qo'yamiz. Kiyisi. Bu qaysi edi? Bu qolib ketyapti shundan bu. Xo'p, bu boya yoqda ko'rsatgan 13 santimetrdan razmer. Uni ko'rsatib o'tdik. Narxini aytib o'tdik. Mana bu xo'p 4 metrlik bolarimiz bo'ladi. Buni masalan 13 shunaqa deymiz, 12,5 beradi razmeri. Xo'p, buni 170 ming so'm sotyapmiz, 165 mingdan qilib beryapmiz. Mana bu bilan mana bular bir xil. Ha, mana bu yoqda ham bolarlarimiz bor. Mana ko'rsatib o'tamiz. Mana bu turgan chiroyli taxlanib qo'ygan materiallar hammasi biz o'sha aytib o'tgan materiallar. To'g'rimi? O'sha narxdagilar 4 metrlik, 5 metrlik, 6 metrlik metriga qarab narxlari o'zgarib ketaveradi. Har birini narxini mana 5 metrligini ham aytdik, 4 metrligini ham aytdik, 6 metrligini ham aytdik. Plus yog'ochlarni nimaiki bo'lsa hammasini aytdik. Shunday, ha. Endi xo'p, masalan, bir xil klientlarimiz aloqaga chiqsin, masalan, shu razmerda bolaringiz qancha? Bizlar bilan narxini taqqoslasin. Xo'p, narxi to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, bizlarga telefon orqali akajon sal kelishtiring desa, xo'p, yana narxini yengillashtirib, aytilgan narxlarga yana o'tib, iloji boricha yengillashtirib beramiz. Xullas, mana shu stroy material yog'ochlar to'g'risidagi videomizni shu yerda yakunlaymiz. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'ling.